ya'ni fanlar o'zini har bir fan o'zini e, qoidasiga bo'ysunadi endi shundan kelib chiqib hozir bu yani kishi e, aytyaptiki man e, ishongan iloh bitta odamni o'zini yaratishi mumkin emas to'rtta beshta bo'lishi kerak matematika orqali e, e, shuni shunday isbotini ko'ryapmiz deyapsiz to'g'rimi shunday shunday aka shunday demak siz o'zingizdan o'zigizni fikringizdan iloh yasayapsiz ya'ni siz xohlagan siz xohlagan qonunga bo'ysunish kerak iloh degan bir tushunchani aytyapsiz aslida tagini so'rasangiz tarixdaha unday dema yo'q yani, siz demayapsiz yo, siz xohlagan siz o'zingiz mantiqan to'g'ri deb bilgan E, yo'nalishga bo'ysunsa o'sha ilohni tan olyapsiz ya'ni bitta emas ikkita yaratish kerak ikkita emas uchta beshta bo'lishi kerak ana shu matematikatk shuni isbotlabtud domlo ona tilini ona tilidagi savolga matematikadan javob berib bo'lmaydi man sizga shuni aytmoqchiman siz o'zigiz o'ziz o'sha qur'onda şey, mana shu falsafa inson e, zeh shakllanishligini bilgan olloh taolo qur'onda aytadiki muso alayhissalomni qavmi e, bir joydan ketayotganlarida de, odamlar yog'ochga butga sig'inib yurgan ekan o'zini xudosi ilohi shu o'zlari hmm. xudoni yasab olishgan o'sha şey yasab olgan xudolariga ibodat qilishyapti shunda muso qavmi e, musoga qarab aytdiki ilahan lahum aliha dedi. bizga ham shunga o'xshagan bitta xudo yasab ber dedi inson tabiati bu xuddi e, g'ayb masalalari masalan g'ayb degani siz unga yetib bor olmaydigan siz uni ming falsafiy mantiqiy matematik usul bilan aniq qarorga yetib bora olmaydigan masalalarda o'zingizdan e, chiqarib bir narsani <coughs> e'tiqod qilib olishingizni E, mantiq e, inkor qiladi noto'g'ri bu deydi nimaga chunki zotan uni guvohiemassiz zotan uni siz hisoblagan matematika o'rtadagi bitta e, portlash natijasida hisob kitob mm -hmm. noto'g'ri ketadi bitta songa adashsangiz bitta songa mm -hmm. e, o'ntalik e, kodni ya'ni ocholmaysiz telefonga mm -hmm. nomerga tusholmaysiz demak bu e, ya'ni fizikaga bo'ysunmaydigan butun borliqdagi qonuniyatlarni o'zi joriy qilgan zot haqida xulosa berolmaydi chunki qonuniyatlarga bo'ysunmaydiki iloh qonuniyatlarga bo'ysunsa iloh bo'lolmaydiki ya'ni iloh biz xohlagan narsanigina qilgan e, bo'lsa iloh bo'lmaydiku u iloh qanday bo'ladi iloh ilohni haqiqiy ma'nodagi iloh qanday mm, tasavvur qilinadi desa uni tasavvur qilishlikdan ojiz qolganimizda o'sha şey iloh bo'ladi agar uni tasavvur qila olsak u biz yasab olgan iloh bo'ladi uni biz yaratib olyapmiz o'zimiz fikrimizda aqlimizda shakllantirib olyapmiz u iloh bo'lishi mumkin emas mumkin emas chunki banda ko'zi ko'rgan o'zi tushungan narsasi hammasi fizik tushunchalar metafizika emas metafizik tushunchalar g'aybga aloqador masalalar uchun aynan e, bo'lishi ya'ni farobiyni tili bilan aytganda vojib vujud bo'lgan bo'lishi vojib bo'lgan iloh u haqida xabar berish kerak u xabarni berishi shart odamlarga buni yetkazish kerak chunki yaratuvchi borligiga falsafiy mantiqiy asosda kelishdikmi yaratuvchi bitta bo'lishligiga ham kelishishimiz kerak ikkita bo'lsa ikkita ilohni irodasi bir biriga qarshi borib qoladi natijada ikkita iloh bo'lishi mumkin emas bitta ilohga kelishdikmi kelishdik mantiqan har tomondan ilmiy asosda turibdi bu ho'p endi o'sha iloh o'zi yaratgan bandalariga g'aybiy masalalarda ya'ni g'aybga aloqador inson fizik qonun e, qoida bilan yetib bor olmaydigan masalalarda qanday e'tiqodda bo'lishligini tushuntirish uchun payg'ambar jo'natishi shart va bu payg'ambarlarni jo'natdi odam alayhissalomdan to muhammad alayhissalomgacha bo'lgan e, insoniyat karvoniga har doim payg'ambarlar sarbonlik qilgan birorta bir, bir e, ummat yo'qki payg'ambarsiz qolib ketgan bo'lsa yoki payg'ambarning da'vati yetmagan bo'lsa hammasiga yetgan <laughs> yetmaganlarni ahli fitrat deyiladi aqlidan so'raladi ular endi odam qanday tarqadi desa payg'ambarlar buni bil ittifoq bir xil formulada aytib keldi bir xil formulada odam jannatda yaratildi odamdan olloh subhanva taolo uni o'zini juftini yaratdi havo onamizni mana shu ikkita e, bir erkak bir e, ayoldan butun yer yuziga insoniyatni to'ldirdi endi odamlar aytadiki masalan o'sha ba'zi tushunchadagi odamlar hozirgi kundagi qonuniyatlarni hisobga olib odam e, bilan havo o'rtasidagi e, farzandlarni nikohini incest deydi <laughs> ya'ni hozir insest deb tushunilayotgan narsa odam bilan havo paytida ijozat qonunan ruxsat etilgan narsa bo'lgan bugungi narsalar ham inson masalan insestni inson avlodiga zarari bor mana bunaqa shunaqa narsa ilmiy isbotlari hammasi nazariyalar xolos ha zarari bor qachon zarari yetadi desa alloh taolo man qilgandan keyin olloh man qilgan narsaga odam mukkasidan ketsa olloh jazolaydi uni mana bu ma'noda biz e'tiqod qilamiz masalan mast qiluvchi ichimliklar zarar lekin shuni ichib e, sog'lom yurgan qancha odam bor buni nima zarari e, desa ta alloh taolo mana shunga mukkasidan ketgan ko'p odamlarni xor qiladi oxirida bu ollohni irodasiga bog'liq endi hozirgi kunda mana hozirgi kunda E, bir narsani e, taqiqlanganligi boshqa davrda uni ijozat etganligiga ge, taqiq bo'lmaydi bu, bu nima degani soddaroq qilib aytay masalan amerikada yashayotgan bo'lsangiz amerikada ruxsat etilgan narsalar qonun asosida normal qaraladi masalan aptekaga kirsangiz sizga bir chekimli nasha beradi lekin o'zbekistonda aptekaga kirib bir chekimlik nashani qonunan olaman desangiz misol uchun boshqa bir davlatda qamaladi masalan eronda bir chekim nasha bilan qo'lga tushsangiz osilasiz osadi sizni endi siz aytolmaysizki mm -hmm. aytolmaysizki eronda nashani ko'tarib yurib ya qanaqasiga bu, bu normal narsa amerikadan oldimman deyolmaysiz yoki amerikaga borib olib eronni qonunlarini u joriy qila olmaysiz. nimaga qonun qonun insonlar ijtimoiy hayotda yashashlari uchun chiqarilishi shart qonun bo'lmagan joyda insoniyatni tartibli hayoti bo'lmaydi odam alayhissalom davrida Alloh taolo bir odamdan bir havvodan tug'ilgan juftlarni keyingi juftlarga nikohlashlikni qonun dedi Alloh qonun qildi iloh haqiqiy ma'nodagi iloh qonun qildi u qonunga amal qildi keyinchalik avlodlar uzaydi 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 ki, kengayib kengayib hozirga kelib uylanganmisiz siz sizni ayolingiz ham sizni jinsingizdan inson toifasi tagini surishtirib borsa aslida bitta oilani a'zosisiz ya'ni siz maymunga uylanganingiz yo'q siz itni nikohingizga olganingiz yo'q o'zingizni jinsingizdan bo'lgan inson avlodiga uylangansiz e, inson avlodi faqat qarindosh rishtalari uzoq qarindosh rishtalari bo'lib ketgan tagini surishtirib olib borsangiz xuddi big bang nazariyasiga o'xshab hammasi bitta bo'lgan bitta odamdan bitta havodan tarqalgan mana bu biz iymon keltirishimiz kerak bo'lgan g'aybiy holat buni ming taftish qiling u tagiga yetib borolmaysiz ming taftish qiling tepasida bo'lmagan narsalaringiz ruhlar yaratilib jasadlarga kiritilgan paytni hech kim bilmaydi buni faqat xabar orqali qabul qilinadi insonni xabar qabul qilishlik organi ya'ni xabar ya'ni e, informatsiyani xabar qilishlik xususiyati e, beshta beshta ushlab ko'rib biladi hidlab ko'rib biladi ta'mini totib biladi ko'rib biladi keyin eshitib biladi beshta oltinchisini ichki tuyg'u deydi oltinchisi bu metafizikaga oid aniq ilmiy asosi yo'q endi biz ushlab ko'rib biladigan narsalarimizni ilmiy mezonga solamiz ko'z bilan ko'radiganimizni ilmiy mezonga solamiz quloq bilan eshitganimizni ilmiy mezonga ta'mini totib ko'radigan narsalarni bugungi kundagi ilmiy laboratorik jarayonga solib ko'ramiz qabul qilamiz to'g'ri bo'lsa qabul qilamiz noto'g'ri bo'lsa ilm inkor qildi deymiz islomon buni shundoq buyuradi lekin biz o'zimiz guvoh bo'lmagan tarix <laughs> biz o'zimiz guvoh bo'lmagan boshqa olam xabarlarini biz xabar <laughs> orqali <laughs> <laughs> qabul qilamiz yoki inkor qilamiz ana shu xabarni naqadar to'g'ri yoki noto'g'ri doğru ekanligi to'g'risida ilmiy izlanishlar qilgan ulamolar islom ulamolari insoniyat tarixida misli ko'rilmagan qonunlarni ishlab chiqishdi xabar qabul qilishlikda imom buxoriyni buxoriy qilgan narsa xabarni qanday qabul qilishlik qoidasini ishlab chiqqanligida imom muslimni muslim bo'lishligiga xabarni masalan napoleon degan shaxs o'tganmi tarixda yoki masalan arastu degan shaxs şah o'tganmi Qana qilib uni isbotlaysiz? sizga matematik usulda arastu degan odam o'tganmi isbotlab ber desam matematika bilan isbotlab bera olmaysiz Buni ta'mini ham bilolmaysiz ko'z bilan ko'rmagansiz hidlab ham topib bo'lmaydi nima qilinadi desa xabarga suyaniladi ha aristotel degan odam o'tgan qayerdan bilamiz bizga xabar shunday yetib kelgan xabarlarni yetib kelish jarayonlari endi e, klassifikatsiya qilingan mutavotir xabar ohot xabar mashhur xabar al aziz xabar sahih rivoyat zaif rivoyat munkar rivoyat e, marfu rivoyat qilib xabarlar şunday, e, mana shunday intizomga solingan mana shu jihatdan islom E, ulamolari islom tarixi insoniyat e, ko'rmagan insoniyat erishmagan katta yutuqqa erishgan buni hattoki yevropadagi eng kuchli tarixchilar e'tirof qiladi butun qonunshunoslar e'tirof qiladi xabar insonlarni ya'ni e, hozir mana qabrdagi hayot haqida matematikani o'rtaga qo'yib olib ming yil tortishing qabrda nima bo'lgan nima bo'ladi topolmaymiz qabrdagi ka vaziyatga ki kiramizmi kiramiz lekin uni qandayligini qayerdan bilamiz desa bu bizga xabar beruvchi zotni sodiqligiga bog'liq narsa alloh taolo o'shaning uchun payg'ambar jo'natdi g'aybiy narsalarga boshinglarni qotirmanglar dedi qotirganinglar bilan baribir foydasi yo'q dedi shunga iymon keltiringlar oldinglardagi ushlab ko'rsa bo'ladigan ilmni o'rganinglar dedi islomni yutug'i mana shunda menimcha tushundingiz deb o'ylayman begb hmm, nazariyasi e, bo'yicha juda chiroyli e, gapirib o'tdingiz man boshida aytgandim agar e, dinni e, ilohgamas e, agar insonlar tomonidan bir aqlli zot yaratib e, insonlarni bir культурны e, yashashga ya'ni chiroyli yashashga gunoh qilmaslikka endi shunday davr bo'lib qolganki johil davrdan insonlarni go'zal davrga olib o'tish пerodda bir chiroyli inson kelib bir ajoyib qonunlar yaratib buni ilohga tenglashtirib agar shuni bizga hozir targ'ib qilgan bo'lsa agar biz ana shu narsani hozir shunday deb atasak shunday deb targ'ib qilib shunday qilib o'ylasak shunday gapirsak buni aholiga ya'ni insonlarga qanday zarari bo'ladiyu qanday e, foydasi bo'ladi de, de, degan joyimda ammo ozgina o'zimga kerakli savol e javob ololmadim oh, hop endi bu ikki xil vaziyat bo'ladi bittasi yolg'onchi bo'ladi ilohni nomidan gapirib qonunlar ijro qilayotgan odam ikkinchisi rost bo'ladi haqiqiy ma'noda iloh tomonidan yuborilgan elchi bo'ladi iloh tomonidan yuborilgan erchini elchini davosi bo'lishi kerak ya'ni aytgan gapini ustidan chiqa olish kerak agar iloh tomonidan yuborilmagan o'zi bir qonun qoida ishlab chiqarib man ilohm iloh tomonidan keldim shunga bo'ysunasizlar desa uni odamlar talab qilgan ya'ni undan talab qilgan davosini isbotlay olmasligi kerak mana shu bilan farqlanadi endi insoniyat tarixida ko'p juda ko'p odamlar chiqqan o'zlaridan ilohning payg'ambari ilohiy dinning ilohiy dinning e, ya'ni e, yo'lboshchisi davosini qilgan musaylamatil kazzob bor ansiy bor hishom e, ibn hishom bor mana bu muqanna bor e, zardusht bor e, konfutsizm bor har turli dinlar bor besh mingdan oshiq din bor barchasi bunaqa davoni qilib o'zi maydonga din davosini qo'yib turibdi lekin payg'ambarlar tomonidan e, olib kelingan dinni silsilasini ko'rsangiz hammasi o'zidan oldingini tasdiqlaydi o'zidan oldingini payg'ambar alayhissalom olib kelgan muhammad alayhissalom olib kelgan din hamma payg'ambarlarni tasdiqlaydi birorta payg'ambarga iymon keltirmagan islomdan chiqib ketadi endi payg'ambar alayhissalom o'rtaga qur'onni olib keldilar qur'oni karim o'rtada turibdi hammamiz ko'rib turibmiz qur'onni o'qiymiz har kuni dunyoda eng ko'p qiroat qilinadigan kitob qur'on dunyoda qur'ondan e, ko'p o'qiladigan kitob yo'q va ming afsuslar bo'lsinki eng kam tushuniladigan kitob ham qur'on nimaga chunki ilmiy ma'noga ko'p urg'u bermayapmiz biz xatoyimiz bu ya'ni musulmon bo'laroq aytyapman buni o'zimizni tanqid uchun endi qur'oni karimda to'g'ridan to'g'ri doğru, to'rtta joyda to'rtta joyda biz bu qur'onni bandamizga biz yubordik iloh aytyapti iloh u boshida gaplashdikku yani yagona iloh bo'lishi shart ana shu yagona iloh man jo'natyapman buni agar qo'llaringdan kelsa shunaqa kitobni sanlar ham yozlaring qani qonunni joriy qillaringda o'sha qonunga ko'ra e, sanlar ham qur'onni inkor qillaring qani degan bir joyda insu jinnu ala misli la ya'tuna bi mislihi kana li ba'din zahira degan agar inson va jin toifalari birlashsa yig'ilib to'plansa ilmiy kengash tusda akademik bir gruppa ilmiy bir e, maydonga to'planishsa vazifalari bitta butun insoniyat butun jin toifasi yig'ilib bitta vazifa uchun e, bel bog'lasa vazifa nima ala ayatuqur ay mana shu qur'onning o'xshashini qur'onga o'xshagan yana bir qur'onni yozishlikni harakatiga tushsa la bi qur'onga o'xshaganini keltira olishmaydi ba'duhum li ba'din agar ba'zilari ba'zilariga yordamchi bo'lsalar ham tahrir qilib bir kitobni butun dunyo odamlariga aytyapti qur'onda turibdi bu narsa qur'onda bu narsa turibdi islomning dushmanlari islomga mansub odamlardan kuchli moddiy ma'noda har doim shunaqa bo'lgan lekin islomga iymon keltirgan islomga mansub bo'lgan odamlar zaif bo'lishiga qaramasdan har doim islom g'olib bo'lib turavergan ideologik ma'noda qur'on qur'on himoya qilinishligida himoya qilinishligida moddiy ma'noda musulmonlar ojiz lekin qur'onga qilingan hujum boshqa birorta kitobga qilinmagan masalan deylik ba'zi kitoblarga dushmanlik bo'lgan bir millat tomonidan ikkita millat tomonidan maksimum uchta millat tomonidan u kitobga dushmanlik qilgan bo'lishi mumkin lekin qur'onga hamma millatdan dushman bor arablarni o'zida ham dushman bor arab bo'lmagan hamma millatda quronga dushman bo'lgan bo'lib kelgan hozir ham bor bundan keyin ham bo'ladi lekin qur'onni u e, harfini o'zgartirish u yoqda tursin quronni nuqtasini o'zgartirish olmaydi nimaga siz bir kitob yozsangizda kitobda aytsangiz man shunday bir kitob yozyapman butun dunyo birlashib shu kitobimga o'xshagan kitobni yozsin qo'lidan kelsa kelmaydi yozolmaydi deyishga jur'atingiz yetmaydi insoniy xitob emas bu bashar bu gapni gapirishi mumkin emas degan odam sharmandasi chiqadi chunki siz yozgan kitobni siz inson bo'lganingiz uchun man ham yozolmayman siz bergan urg'uga man ham urg'u bera berolaman lekin qur'onni aynan mana shu nazmda mana shu huquqiy asosda inson ya'ni aqli mantiqan ko'tara oladigan har bir narsani va inson aqli rivojlangan sari tasdiqini topadigan butun boshli majmuani keltira olmaydi bitta oyat aytyapman bunga o'xshagan oyat yana uchta bor ajoyibligini qarang qur'onni mo'jizaligi shunda qur'on birinchi shu qur'onga ki o'xshaganini keltiringlar deyapti keltirolmaysizlar deyapti endi siz qur'ondek bitta katta kitobga harakat qildingiz deylik farazan rosa harakat qildingizda qilolmadingiz keyin aytasizki shu qur'onni butunini keltirolmayman lekin bundan sal kichikrog'ini keltirsam bo'lsa kerak tajribam oshib qoldi harakat qildim degan xayol o'tishi mumkin xayolingizda alloh taolo aytyaptiki biz bandamizga nozil qilgan uh, kitob qur'ondan shubhada bo'lsalaring uh, fa'tu min misli. shu qur'ondagi bir dona surani keltir endi kitobni keltira olmaysan. bir surani keltir eng kichkina sura kavsar surasi 3 dona oyatdan iborat Inna a'toynakal wanhar shani'aka abtar. xuddi shu uchta oyatdan iborat surani keltir deyapti alloh taolo butun boshli kitobni olmadi endi uch dona oyati bor sura keltira keltirolsanmi deyaptida oyatni davomida aytyaptiki agar u ishni qilolmasangiz tafalu hargiz va hargiz qila olmaysiz ham deyapti bashariy xitob emas bu xabar keltirgan odam o'zidan chiqarib to'qib olgan bo'lsa bu gapni gapirishga duxi yetmaydi manaman deganning duxi yetmaydi chunki ertaga siz bitta surani o'zingiz yozib ham qonuniy ham falsafiy ham mantiqiy ham fasohat har tomonlama yetuk bir narsani yozib mana shundan nima farqi bor deya olsangiz anauni yolg'onchiga chiqarib qo'yasiz endi mo'jiza degan tushuncha bor mo'jiza siz mo'jizani e, nima deb tushunasiz e, sizga bir odam mo'jiza desa nimani de, tushunasiz hmm. tasodifiy jarayonni yo'q mo'jiza siz bir narsani amalga oshirasizda o'sha amalga oshirgan narsangizni menga siz qilolmaysiz siz ojizsiz bu, bu man qilgan ishni qilishlikdan siz ojizsiz deb davo qilasiz va bu davo qilganingizda siz o'sha mo'jizani ko'rsatgan e, mo'jiza ko'rsatganingizda ishlatgan asbob anjomlarni manga berasiz o'sha mo'jizani e, ko'rsatgan muhlatni manga berasiz va o'sha mo'jizani o'rtaga ko'rsatasiz mana deysiz va oxirida aytasizki mana shu man qilgan narsani san qila olmaysan ojizsan bundan deysiz ana shu mo'jiza bo'ladi man qilolmasam siz ishlatgan asbob anjomdan foydalanib man o'sha ishni amalga oshira olmasam siz haqiqatda mo'jiza ko'rsatgan bo'lasiz o'shaning uchun sehrgarlik mo'jiza hisoblanmaydi nimaga sehrgar sizga o'zi ishlatgan asbob anjomini bersa u qilgan ishini siz ham qilolasiz to'g'rimi to'g'ri endi qur'on yuqorida aytdim прямой ya'ni to'g'ridan to'g'ri qilolmaysan deyishi bilan birga logich ya'ni e, logika bilan ham buni xitobini qilgan qur'onda bir necha suralar faqat arab harflari bilan hijoiya harflari deydi harflarni o'zi bilan boshlangan masalan ألف لام ميم ألف لام را كاف ها يا عين صاد يسين حميم نون قاف صاد ولما نرى بالاتفاق عيد شادكي حروف مقطعة ما ناصي يوق حرف qur'onda ma'nosiz gap gapirilishi mumkinmi mü? kitob ilohiy bo'lsa iloh tomonidan yuborilgan kitob bo'lsa qanaqasiga ma'nosiz bo'lishi mumkin desa ulamolar yo'q bu yerda logika bor nima logika yuqorida to'rtta surada to'rtta oyatda qur'onga o'xshaganni keltirolmaysiz sura keltirolmaysiz kalima keltirolmaysiz bitta jumla keltirolmaysiz deb davo ya'ni o'rtaga davoni ortgan qur'on o'zi qaysi asbob anjomlardan foydalanayotganini sizga aytyapti alifla miro alifla miro harflaridan foydalanib she'rlar yozasiz xuddi mana yani shu alifla miro harflari bilan qur'on nozil bo'lyapti agar qur'onni muhammad o'zi to'qib olgan aqlli odam bo'lganda muhammad vaziyatga qarab odamlarni birlashtirish uchun qur'on deb o'rtaga qo'ygan degan davoni qilayotgan bo'lsangiz mana harflar sizga alif sizga lam sizga mim sizga mana asbob anjom oling sizdan qur'on yozing degan logika bor bu yerda olmaydi mana asbob anjomlarni qo'lingizga oldingiz qur'oni karimni iqro surasi nozil bo'lib eng oxirgi oyat E, lakum dinakum oyati nozil bo'lgan muddat 23 yil sizga 23 yil muddat 23 yil ichida e, sizdan shu qur'onga o'xshagan e, bir kitobni alif lam ro harflaridan foydalanib yozing 4 davo mana kitob o'rtada turibdi tu qur'on mo'jiza deb mana shuni aytiladi siz agar muhammad alayhi salatu va salomni yolg'onchi o'zi to'qib olgan iloh nomidan o'zi gapirgan degan gapga jur'at qila olsangiz siz emas umuman butun insoniyat kim jur'at qila olsa marhamat jur'atini isbotlasin qur'onni o'xshashini yozsin o'rtaga qo'ysin va quronga muxolif mana kitob desin To'tta odamni ohangga o'xshagan e, masxaravoz gapi qur'on bo'lmaydi u endi sizga yana bitta narsa bor bu mana shu mavzuni bu nuqtasi eng nozik joyi shu quronga o'xshagan kitob yozishga harakat qilganlar bo'lganmi ha bo'lgan arablar til madaniyatida badiiy asar yozish madaniyatida o'z davrini yagonasi bo'lgan arablar she'riyatni asoschi hisoblanadi ruboiy xumosiy misol uchun xamsa e, aruz barmoq vazn sherdagi turoq qofiya e, bular barchasi arab istelohi arablar tarqatdi sher arablarniki deyishdi boshqa tilni sheri sher hisoblanmaydi deyishdi so'z san'ati shunaqa rivojlandiki bir xonadonga qiziga sovchi kelmay qo'ysa o'sha qizni ota onasi shoirlariga buyurtma berardi iltimos bizni qizimiz haqida e, ikki misra she'r yozib bering deyishardi shoirlar ikki misra she'rni yozib kabaga osib qo'yishardi ertasi kuni xonadonni sovchi bosib ketardi ikki qator she'rni o'qib ana shu madaniyatga keldi ana shu so'z masalasi bo'yicha hammani lol qoldirgan jamiyatga keldi payg'ambar alayhissalom qur'on bilan xitob qildi ularga mana qur'on alif amro yigirma uch yil muddat sizlarga qani yozinglarchi dedi harakat qilganlar to'qson foizi musulmon bo'ldi qur'onga o'xshaganni yozish mumkin emas dedi qo'lini ko'tardi lekin e, yozishga harakat qilib o'zidan din to'qib olgan musaylamatul kazzob ya'ni yolg'onchi nomi bilan tarixda mashhur odam musaylama musaylama man ham qur'onga o'xshagan narsa yozaveraman dedi musaylamani o'rtog'i edi amari ibn nos roziyallohu anhu dastlab musulmon bo'lmasdan oldin uni ko'rgani borganlarida musaylama aytganki man ham to'qiyveraman qur'onga degan ibn nos o'ta dono odam bo'lganlar musulmon bo'lmaslaridan oldin ham qani to'qiganingni o'qichi degan deganda musaylama aytganki ohang ohang qur'on ohangga o'xshaydi lekin ma'noni aytganda qarang fil fil o'zi nima sizga filni nima ekanligini kim aytib berardi filning uzun xortumi bo'ladi de, deyapti deganda amrimudos kulib organlar aytganlarki musaylama deganlar yolg'onchi ekaningni o'zing ham yaxshi bilasan ha deganlar deganda musaylama ha degan faqat atrofdagilarga indama degan bunaqa ohang emas bu ohangni hamma ham qilishi mumkin lekin sizga bir narsani aytar ekan qur'onda mana shu uslub bor masalan لَيْلَةُ الْقَدْرِ. لَيْلَةُ الْقَدْرِ biz qur'onni qadr kechasida nozil qildik desa siz qadr kechasini birinchi marta eshityapsiz qur'on birinchi xitob qilyapti u qadrni sizga nima tushuntirib beradi kim sizga bildiradi qadr nima ekanligini u qadr ming oydan afzal bo'lgan kecha qur'on nozil bo'lgan kecha deb alloh taolo keyin uni tushuntiradi shundan foydalanib u filla aytyapti filli hamma biladi xortumi uzun bo'lishini hamma biladi uni o'rtaga qo'yib bu bilan uni o'rtasida ana ikkalasi ham bir xil e, kitob bo'ldi deish. xuddi haykalni yasab qo'yib haykal inson suratidagi haykalni yasab qo'yib e, sizni ko'rsatib mana mana shu odam bilan mana shu haykal ikkalasi bitta degan gap bilan bir xil nimaga bitta ikkalasi nimaga bir xil desangiz aytadiki ha buni ham burni bor odamni ham burni bor haykalni ham ko'zi bor odamni ham ko'zi bor demak bir xilda deyapti yo' uni joni yo'qu qur'oni karim mana shunaqangi jonli mo'jiza ekanligini o'zi isbotlagan davo qilgan odamlarga xato bo'lsa aytlaring mana yo'qqa chiqarlaring degan chiqara olishgani yo'q harakat to'xtaganmi yo'q harakat shu darajada harakat davom etadiki qur'ondan bitta oyatni teskariga ma'noga burish uchun to'xtamagan harakat bor lekin ojiz bo'lishimizga qaramasdan qur'onimiz hali hamon muhofazada yetib kelyapti endi umumiy xulosani aytaman siz bergan savolga ko'ra agar dinni o'zi to'qib olgan odamlar bo'lsa ular allaqachon sharmandasi chiqib bo'lgan unga ergashib yurgan odamlar o'sha to'qib olgan odamga ergashib yuribdi payg'ambarlar keltirgan din bo'lsa hamma payg'ambar aytgan man sizlarni faqat olloh ogohlantirgan e, narsa bilan ogohlantiraman olloh bashorat bergan narsani bashoratini beraman sizlar bilan bu masalada bir xilman degan hamma payg'ambarlar qanaqadir ustunlik o'zini davo qilmagan olloh buyurgan ishni qilishgan masalan payg'ambar alayhissalotu vasalom och nahor yashaganlar dindan katta mablag' undirish maqsadlari bo'lmagan hatto zakot manga va meni ahli baytimga harom deganlar musulmonlar zakot pullarini qirqdan birini olib kelib payg'ambar alayhissalotu vassalomga bersa o'zlari yemas edilar demak umumiy xulosa shu agar to'qib olgan bo'lsa ular to'qib olganligini oz fursatda insoniyat aqli joyida fosh qiladi muhammad alayhissalotu vassalom olib kelgan dinni to'qib olmaganliklarini davosi maydonda turibdi qur'on mo'jiza ojiz qoldiradi har qanaqangi adabiyotshunosni ojiz qoldiradi şey qur'onga o'xshaganini yozolmaydi demak qur'on nima dedi valu qur'ondan bir surani yozolmaysizlarmi valanalu yoza olmaysizlar ham deb davomida nima deydi kofirlarga tayyorlab qo'yilgan alangasi yoqilg'isi toshlar va odamlardan bo'lgan jahannamdan qo'rqladi unda deyapti alloh Allah. taolo uni davomi borda ya'ni buni shundoq e, tan olsa hay hay tan olmasa qutulib ketmaydi ya'ni tanlov xususiyati yo'q yo shunday e, aqliy ilmiy mantiqiy dinni qabul qilib jannatga marhabo bo'lmasa o'rtada neytral zona yo'q ha man qabul qilmasam ham bo'laveradi demaydi qabul qilmagan odam bemalol jahannamga otin bo'ladi boshqa qochadigan joyi yo'q yo'q qocha olaman desa unda yerni bo'shatib qo'ysin osmonlardan chiqib boshqa olloh yarat ya'ni ollohni inkor qilgan odam ollohni e, ya'ni manzilini bo'shatib qo'ysin buni qilolmaydimi demak mantiqiy o'ylasin deydi ham ko'p gapirish mumkin menimcha shu kifoya qiladi avror <laughs> aka boshida aytib o'tganimdek man yaratganga ishonaman va qandaydir <laughs> asoslarga ishonaman degan so'zni aytdimda endi agar man yaratganga ishonadigan bo'lsam lekin diniy ta'lmiotim bo'lmay turib man qandaydir so'zlar gapirib qo'ygan bo'lsam hozirgi holatda aytyap bu e, menga nisbatan qanday e, plyus minusi bor va meni e, kofer deyish to'g'ri bo'ladimi va man aytgan e, gaplar man uchun qanchalik zarar ya'ni e, man ilohga emas ollohga emas ilohga emas yaratganga ishonaman evolyutsiya jarayoniga ya'ni qandaydir e, sabab borki insoniyat yaralganligiga ishonaman degan tushuncha bilan kirib kelganligim uchun manga nisbatan qanday e, nima qo'yiladi endi bir odamni yasharkan uni aqli hushi izlanishlari harakatlari oqibat natijasini inson bilmaydi sizga nisbatan hech kimni qandaydir hukm o'qishga haqqi yo'q qonuniy jamiyatda yasharkansiz qonunda e, ko'rsatilgan E, majburiyat va mas'uliyatlarga amal qilsangiz sizga hech kimni dahli yo'q lekin insonni o'zi bilan vijdoni o'rtasidagi muhokama bor man yuqorida aytdim man ollohga emas yaratuvchiga iymon keltiraman deyish o'zi e, uchun xuddi haligi butparastlar e, haykalni yasab olib o'sha haykal meni xudoyim degan gap bilan mantiqam bir xil bir xil man ilohni inkor qilaman ollohni inkor qilaman yaratuvchi manga shu yaratuvchi bo'lish kerak olloh bo'lmasliki kerak degan qandaydir jur'at bor bu yerda e, bu sizni o'zingiz o'zingiz yolg'iz qolgan paytingizda vijdoniy savol javobda sizni o'zingizga berib yechiladigan narsa bu ya'ni haq ma'nodagi ilohga ishonish bu sizga fazilat yuklamaydi masalan ba'zilar aytadiki man, man yaratuvchiga iymon keltirganman ya'ni yaratuvchini tan olaman deydi endi mundoqda siz man e, ta'bir joiz bo'lsa aslida e, alloh ta taologa i alloh taoloni nimagadir misol keltirilmaydida inson zehniyatni to'g'ri tushunish uchun misol keltiraman misol uchun o'zbekistonda yashayapsiz şey deylik a o'zbekistonda yashayapsiz şey fuqaro o'zbekiston fuqarosisiz sizga siz e, siz bir odam kelib qayerda yashayapsan desa siz o'zbekistonda yashayapman man o'zbekistonni prezidentini tan olaman lekin manaqa prezident bo'lsa tan olaman desangiz g'alati bo'ladida u gap nimaga siz tan olmasangiz ham u odam o'zbekistonni prezidenti bo'laveradi bir inson bir ilohini ollohni tan olmasa olloh yo'qolib qolmaydi u tan olishligi insonni o'ziga manfaat uni tan olmasdan o'zi xohlagan bir ilohni xohlagan bir yaratuvchini tasavvur qili olsa o'zi o'sha tasavvur qilgan narsasiga sig'inib yuradi baribir iloji yo'q baribir sig'inadi endi paskalni qoidasi koy, bor paskalni bilasiz yo'q bilmayman diniy tarmoqim yo'q bu paskal diniy odam emas paskal bu pas, pas, tarixda bo'lib o'tgan inson haqida gapiryapmiz ha fizika bo'yicha juda yam ya'ni tarixda iz qoldirgan odam paskal aytadi farazan, farazan deydi farazan deydi man deydi ilohga ilohga ke iymon keltirsam oxiratga ke iymon keltirsam dunyoda yutuqlarim bo'lsa bo'ladiki yutqizishligim bo'lmaydi deydi nimaga desa aytadiki masalan man deydi endi xristian bo'lgan u xristian dini haqida gapiryapti man ilohga iymon keltirsam odamlar nazdida dindor halol pokiza taqvodor odam sifatida hurmat qozonaman obro' qozonaman va bu hayotimda manga faqat lyuks beradi deydi ya'ni yaxshilikka xizmat qiladi odamlar ishonadi manga man bilan ishonib savdo sotiq qiladi man bilan oldi berdi qiladi bu manga faqat plyus deydi san ishonmasang sangaham hech qanaqangi pyus minus ham yo'q oxirat kunida deydi masalan o'lganimizdan keyin narigi dunyo bo'lmasa sen ishonmaganing uchun hech narsa san ham e, yutmaysan oxiratda hech narsa yo'q farazan men ham hech narsa yutqazmayman chunki dunyoda sandan yaxshi yashayapman şey lekin sen faraz qil deydi Pascal. san faraz qil endi man o'ylaganchalik oxirat bo'lib qolsa san nima de qilasan deydi paskalni qoidasi paskal o'zi buni boshqacha qilib aytgan man sal sharhladim paskal aytganki ehtimollar ichida har doim foyda ehtimolini birinchiga qo'yish kerak deydi agar yo'q bo'lsa ma man yutqizmayman uh, dunyoda man allohga iymon keltirmagan odamlardan ko'ra yaxshiroq yashayapman har bitta odamni oldida bo'ynimni egmayman meni yagona ilohim bor faqat ollohni manga ko'rsatgan ta'limotlariga amal qilaman bu manga yutuq beradi dunyoni o'zida ham duh beradi motivatsiya beradi endi asli tagini surishtirsangiz paskal o'g'irlagan paskal buni hadrati alidan o'g'irlagan ali roziyallohu anhuni oldiga kelib bir shunaqangi dahliy odam aytgan man degan ilohga iymon keltirmayman oxiratga iymon keltirmayman shunda manga nima jazo bo'ladi nima nima manga minus bo'lishi mumkin degan deganda de ali aytganlarki agar bo'lmasa e, yani san ham o'lsang men ham o'lsam bo'lmasa mandan ko'ra sanga oshiqchalik yo'q oxiratda bir xilmiz lekin dunyoda Uh, sandan ko'ra ancha uh, ya'ni ha hayot lazzatini totib yashayapman şey men endi faraz qil degan hazrat ali oxirat bo'lib qolsa nima qilasan san o'zing to'qib olgan yo'q degan dining ya'ni inkor dining botil bo'lib chiqdi nima qilasan bu savolga javob yo'q paskal nazariyasi deydi o'shani ham bir o'qib ko'ring sizga ham shu gap o'zigizcha yaratuvchi menimcha mana shunaqa matematika bilan shuni isbotladim degan narsangiz botil bo'lib chiqsa siz hozirgi sarosimadagi hayot bilan birga oxiratda javobgarlikka tutilasiz dunyoda qonunga amal qilsangiz sizga hech kimni ya'ni gapirishga haqqi yo'q inson e'tiqod hurriyatiga ega bo'lishi kerak islom ham buni aytadi xohlagan e'tiqodda bo'lishingiz sizni haqqingiz islomni qabul qilgan odam ya'ni ixtiyoriy qabul qilish kerak majburiy bo'lishi mumkin emas undan tashqari iymoni tahqiqiy bo'lishi kerak o'zi ko'zi yetib tushunish kerak iymonini tasdiqlab olish kerak bir odam kelib uni chalg'itsa chalg'ib ketmaydigan iymonga ega bo'lishi kerak ilmiy asosga suyantira olish kerak ana bu hayot lazzatli hayot bo'ladi taqlid qilib birov majburlasa kirib ertaga boshqa odam chaqirsa boshqa yoqqa chiqib ketadigan bo'lsa u ba'zi ateistlar atistlar da de. Men deyapti namoz o'qib yurganman islomni yaxshi o'rganganman bittasi aytyapti men namoz o'qirdim bir kunda 3 vaqt to'g'ri 5 vaqt o'qiy olmasdim lekin namozxon bo'lganman <laughs> oldin musulmon bo'lganman deyapti-da, de. o'sha oldin ham musulmon bo'lmagan mu u taqlidiy bo'lgan odamlarga qarab musulmon oiladaman de demak musulmonman deb yurgan musulmonchilik tahqiqiy bo'lishi kerak siz hozirgi vaziyatingizda o'zingiz bilan o'zingiz savol javobingizni qilib oling man xohlagan e, suratda bo'lishi kerakmi iloh yoki e man xohlagan tushunchadagi din bo'lishi kerakmi yoki e haqiqiy ma'noda o'rtaga davosini qo'yib va davosi isbot bo'lib kelayotgan haqiqiy nazariyaga ideologiyaga ega din bo'lish kerakmi shunda siz tanlovingizni tanlaysiz haqiqiy ma'nodagi din kerak menga desangiz unda o'qiysiz o'rganasiz solishtirasiz shunda o'zingiz ilmiy asosda qabul qilasiz yo'q menga har qanaqa din yoqmayapti men xohlagan din bo'ladi desangiz bu ham bitta din 5000 ta din bormidi ha 5001-chi din bu bunga amal qilasiz oqibatini ko'rasiz qochib ketadigan joy yo'q tushunarlia ha bunisi bilan tushunarli endi paskal filosof va literaturachi inson bo'lgan u haqida ham ozgina o'qiganman lekin hozir man boshida aytganimdek agar biz bizda vaqtida o'sha birinchi sinfdan o'rgatilgan birga birni qo'shib ikki qiladigan matematika agar dinni tasdiqlamasa ya'ni e'tirof qilsa din esa matematikani e'tirof qilsa agar qaysi biri to'g'ri bo'lib qoladi unda paskalni adabiyotshunos dedingizmi adabiyotshunos emas paskal aynan matematik bo'lgan yo'q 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 paskaln adabiyot demadim literatura va filosof bo'lgan matematik mexanik fizik bo'lgan inson bir ming to'qqiz yuz oltmish bir ming olti yuz yigirma uchinchi yil tug'ilgan u haqida ozgina o'qiganman ozgina emas hozir googledan qidirib topdingiz to'g'risini aytib qo'yavering tug'ilgan yili haqidami yo'q yo'q tug'ilgan yil haqida sizlarni psixologiyanglarni yaxshi bilamiz yo' yo'q yo' yo'q y sizlarni sizlarni deganda endi abror aka mani nima ba'zi bir ba'zi bir ba'zi bir ana bu siz aytganga o'xshab mana bu maymunni bolasi yo'q unaqa emas yo'q m iloji boricha o'ziga bog'liq quality... sizga endi aytyapman matematika ona tilidagi to'ldiruvchi aniqlovchi holni inkor qilolmaydi noto'g'ri narsa matematika metafizikani inkor qil olmaydi o'zini qonuni bilan man sizga o'sha evolyutsion nazariya to'g'risida matematik bir sizga savol beraman mutlaqo boshingiz aylanib qoladi Mesela evet. deyelim, insandaki miyye hücayrası da, miyye de, da 100 milyar, 100 milyar. E, e, ne yaram? Anaka. Ne? Ne yaram bo'ladi 100 milyar. Soniyada. Soniyada 50 milyon. hujayra o'lib 50 million hujayra tiriladi soniyada endi esingizga işte bu faqat miyada emas tavror aka butun tana qismida ham shunday <laughs> tanani aytyapman eshiting işte. endi sizga bitta misolni keltiraman hozir eng kuchli nazariyalardan bittasi Big Bang nazariyasi to'g'rimi katta portlash Ha. Big Bang nazariyasi e, o'sha gravitatsiya kuzatuvlari natijasida o'n uch o'ndan yetti yoki o'n uch o'ndan sakkiz milliard yil oldin portlash bo'lgan deyishyapti to'g'rimi to'g'ri taxminan o'n bir milliard taxminan o'n to'rt milliard deyishadi yo' o'n uch o'nda yetti o'n to'rtga bormaydi ho'p endi eshiting evolyutsion nazariyani gapiradigan odamlarda yil sana to'g'risida bemalol og'izlarini katta qilib ochib yuz million yilda undoq bo'lgan uch yuz million yilda bundoq bo'lgan deyishadi bitta genni bitta genni boshqa genga almashinishligini bitta hujayrani boshqa hujayraga almashinishligini bir inson yoki bir maxluqni a'zosi boshqa a'zoga aylanib keraksiz a'zo yo'qolib ketib kerakli a'zo paydo bo'lishini hisob kitobini yuz million ikki yuz million yigirma e, million o'ttiz million deb sanab endi de matematik hisobda bir insondagi yuz milliard ximiyaviy jarayon soniyada ellik million hujayra urib ellik million hujayra tirilayotgan e, hujayralarni yilga hisoblab orqaga aylantiradigan bo'lsangiz o'n uch o'nda yetti milliard emas o'n usti ikki yuz yetmishta nolga ketib ke, ke qoladi bir insonni paydo bo'lishligi bitta insonniki shunday 10 usti 270 degani u u son u sonni yechadigan kalkulyator hali o'ylab topilgani yo'q endi qarangda unda nima bo'lib qoladi matematik hisob bo'yicha nima bo'lib qoladi hali dunyo yaralmasdan oldin odam paydo bo'lgan ya'ni yer yuzida hali yer paydo bo'lmasdan yer yuzida odam paydo bo'lgan o'n uchu o'nda yetti milliard yildan u yog'ida yana allaqancha e, trillion brillion trillionlar boru <laughs> eatkimillion degan matematikadagi sonlar bor o'sha sonlardan oldin ham odam paydo bo'layotgan ekan ya'ni evolyutsion nazari bo'yicha matematik hisob bo'yicha bo til evolyutsion nazariya yol yolg'on mana shu matematik hisob bo'yicha o'lchayman desangiz mana shunaqa bo'lib chiqib qoladi yana qaytib aytaman matematika metafizikani isbotlashga e, majbur emas matematikani siz yaxshi bilasizmi o'qigansiz a matematikadan e, savol sizga ehtimollar nazariyasi degan alohida fan bor matematikada to'g'rimi ehtimollar nazariyasi ikkiga bo'linadi klassik ehtimollar nazariyasi bor shunday e, va e, klassik nazariya bor va klassik bo'lmagan nazariya bor klassik nazariya nimadan iborat ehtimollar nazariyasidagi klassik varianti bitta ehtimol ikki marta takrorlanmasa bu klassik nazariya hisoblanadi masalanmin klassik nazariya agar bir narsa qaytadan takrorlanmasa ya'ni refleks holatiga kelmasa klassik nazariya deyiladi bir ehtimol ikki marta takrorlanmasliki kerak masalan o'nta son bo'lsa

bittat u hali yani. ilmiy isbotlanmagan hali nazariy u farazlar boğunga. o uni u yerda agar klassik nazariya bo'yicha qaraydigan bo'lsak бесконечность ya'ni e, abadiy sonlar bor agar e, nimaga qaytadigan bo'lsak endi eshitingda işte evolyutsion nazariyada evolyutsion nazariyani davo qiluvchilar hammasi tasodif ustiga quriladi deydi hamma fan o'zi bunday olib qarasa shunday qilingan endi eshitingda işte qanaqa qilib ehtimollar nazariyasini klassik variantini chekkaga surib qo'yib e, borliq ehtimollar nazariyasi bo'yicha dunyoga kelgan deyiladi bir joyda aylanib qoladigan fosil doiraga kirib qoladigan variant chiqib qolsa umuman oldinga yurish bo'lmaydi inson yaratilishligida aql ishtiroki har doim ko'rinib turadi har doim mana er xotin bir biriga muhtoj er xotinsiz xotin ersiz jamiyat bo'lmaydi er nimaga kerak degan anai falsafasi xotin kallasini yeb xotin er <gülüyor> <gülüyor> er bo'lmasa bo'lmaydi xotin bo'lmasa bo'lmaydi jamiyat mana shu bilan davom etadimi ha bu aql bilan ishlatilyapti bu kim topdi buni kim topdi deydi aqli bor odam ha e bu ilohiy ta'limot bu endi farzand e, ona qornida qirq kunlik bo'ldi sakson e, kunlik bir yuz yigirma kunlik bo'ldi ona qornidagi bolada ko'z shakllanadi burun shakllanadi burun e, orqali o'pka shakllanadi yurak shakllanadi hamma narsa shakllanadi ona qornida bola suvni ichida yotadi suvda yotgan bolaga ko'zni mutlaqo keragi yo'q burunni mutlaqo keragi yo'q suvda yurgan bolaga jabra jabralik hayvon emaski odam nimaga unga jabra paydo bo'lmayapti suvni ichida yotyaptida u jabra, de, e, jabra kelajakda ham shu suvga moslashish kerak yo'q u kislorodlik muhitni bilyapti kelajakda kislorodlik muhit bor tayyor turinglar birdan ko'chaga chiqqanimizda havo olishimiz kerak o'pka tayyor tur deyapti aqliy jarayon bu aqliy jarayon tasodif bo'lishi mumkin emas bu aqliy jarayonni kim qilyapti buni yaratuvchi iloh olloh qilyapti buni har bittasini rejasi nazorati bor o'sha asosda uni yaratyapti evolyutsion nazariya orqaga qarab rivojlanadi masalan qanotga ehtiyoj tug'ilsa qanot shakllana boshlaydi lekin asli hayotga qarasangiz hayotda hamma narsa oldinga qarab rivojlanadi ona qornidagi bola oldingi ertangi kunda ko'chaga chiqqan paytida yashashi kerak bo'lgan narsalarni oldindan stok qiladi ya'ni zaxira qiladi tug'ilgan zahoti go'sht yeyolmaydi non yeyolmaydi tishi bo'lmaydi uni tug'ilgan zahoti onani ko'kragiga sut keladi nimaga sut kelyapti qaydan bilyapti bola tishi ovqat yeyolmasligini u sut bilan katta bo'lishligini sutdan chiqqan zahoti undan tish chiqa boshlaydi endi chaynash kerak u tish qaan paydo bo'lyapti unga nimaga nima Neme uchun tish paydo bo'lyapti nimaga tish tish aynan og'iz bo'shlig'ida paydo bo'lyapti nimaga miyasidan teshib chiqmayapti u bu narsalarga aqli hushi joyida odam mantiqiy ma'noda qarasa ilohiy inoyatni ilohiy fazilni ko'radi ya'ni haligi farosat ko'zi degani shu ilohiy fazil bor bu yerda ajoyibligi ikkita ko'krakdan ajraganda bola to'rtta ne'matga ega bo'ladi suv meva go'sht non to'rtta narsaga ega bo'ladi endiraka uzur gapingizni bo'lib qo'ydim endi bu yerda boshqa odamlar ham qo'l ko'tarib o'tirgan ekan man bitta savol berardim shu bilan nima qilsak boshqa insonlarga ham novbat bersak endi ko'p unaqa gapiriordi bu keyin manga toshlar otilmasin degan uchun aytyapman yo'q o'zi bugun siz bilan suhbatlashish uchun hozir sizni gapingizni eshitib turib gapirish uchun kirdimda man ham hozir ozgina dam olishim kerak ertaga ozgina safarim bor ekan savolingizni bering sizni savolingiz bilan inshaalloh hozir bir chetda turib fikrlagan insondek bir qarasangiz agar koinotda galaktika va yulduzlarni hisoblaydigan bo'lsak endi nimaga aytsan faqat koinotdan gapiryapsan astrofizikadan gapiryapsan desangiz o'zi e, kasbim astrofizikligi uchun aytyapman e, e, astronomiyada endi koinotlar haqida va e, nimalar tushunchasi bo'yicha bizada o'qiganimiz yer yuzidagi qumlarni har bir zarrasidan ziyod e, koinotda galaktika va yulduzlar borligi isbotlangan e, agar bizni vaqtida o'sha bir plyus bir qilib ikki qilingan agar hisob kitobga tayanadigan bo'lsak agar har bitta har shu yer yuzidagi har bitta qum zarrasidan ko'p galaktika va sayyoralar bo'lsa unda har bittasida yerga yerga o'xshash muhit bo'lsa ya'ni условия bo'lsa hayot yaratilishiga imkoniyat bo'lsa yer yuzidan boshqa joylarda e, ham hayot bo'lishi mumkinmi mü? ya'ni insonga o'xshagan yoki bo'lmasa qandaydir hayvonlar yoki bo'lmasa qisqasi biologik e, materiallar rivojlanishi mumkinmi shu teoriya hozir matematika buni yuz foiz tasdiqlayapti negaki hisoblab e, ko'rib bir nol nol bir foiziga qo'yib qo'ygan koyu taqdirda ham yuz foizdan ziyod e, imkoniyatni keltirib chiqaryapti ha bor degan imkoniyatni keltirib chiqaryapti siz bunga nima deya olasiz hop bu nazariya bo'lishi mumkin ehtimolli narsa e, payg'ambar va vassalomdan o'sha mm -hmm. hali metafizik g'aybiy bizga noma'lum bo'lgan olamlarda nima borligi to'g'risida boshqa yulduzlarda boshqa galaktikalarda hayot bor degan ochiq oydin rivoyat kelmagan bu narsalar rivoyat orqali e, hali xabar orqali rivoyat deganda odamlar ertakni tushunadi, ertak emas rivoyat bu o'sha xabarni yetib kelish janri bunda yo'q lekin qur'onda ishora bor qur'oni karimda bir oyat bor o'sha oyatda boshqa sayyoralarda boshqa olamlarda ham e, mavjudotlar bo'lish ehtimolini vaqti kelib o'sha mavjudotlar insoniyat bilan ko'rishishi mumkinligiga ishora qiladigan oyat bor oyatni sizga anaqasini ham aytib qo'yay uni o'sha oyatnio'qiysiz alloh taolo qur'oni karimda aytadiki hozir man o'zi topay va bata va batsa oyat raqamini aytish uchun hozir yozyapman anaqaga va batsa min kulli daba فيها من كل الدابة أنا. بقرة سورة و وهو على جمعهم إذا يشاء قدر له هذا. هذا. وهو على جمعهم. Gemiyim ise yaşa o değer. hop Bu ayet Şura Suresi 29. ayet. Şu Şura Şura Suresi 29. ayet. Bu ayette Allah Teala ayet yaptı bana. Ağudu billahi bin şeytanın rejim. Ve min ayatihi halqu semavati vel ard. Ve bassa fihim fihima min dabe ve huve ala cem'ihim iza yasha kadir. Allah Subhanahu ve Taala'nın mucizelerinden, ayet bilgilerinden yana biri Osmonlar va yerni yaratishligida. alloh taolo har doim samoati val ar deydi osmon deganda osmonlar ko'plik siyg'ani aytadi yer deganda bittani aytadi demak yer bitta osmonlar ko'p aolloh taolo osmonlar va yerni yaratishligi ollohning borligiga birligiga qudratiga dalil hisoblanadi o'zidan o'zi bo'lib qolmaganda bu endi min dabba deyapti o'sha osmonlarda ham yerda ham jonzotlarni e, tarqatib qo'ydi deyapti fihima olmosh ikkalasida osmonlarda ham yerda ham degani shu jonzotlarni tarqatib qo'ydi huwa va Alloh shunday zotki ala jamihim o'sha osmonlardagi hayvonlarni ham yerdagi maxluqotlarni ham jamlashlikka qodir bo'lgan zot iza iu agar xohlasa agar alloh xohlasa ularni jamlab qo'yadi degan qadimgi ulamolar bu oyatni tafsirida osmonlardagi e, maxluqlar farishtalar deyishgan qadimgi ulamolar endi agar ilm fan tasdiqlasa kelsaki mana osmonlarda koinotda falon e, galaktikada falon maxluqotlar isbotlandi desa mana bu oyat ularni e, e, ya'ni borligiga ishora ishoratan e, belgi bergan bo'ladi tushundigiza shu'ro surasini ochasiz tarjimasini ko'ring tafsirlar endi qadimgi ulamolar tafsirni o'z zamonalaridagi ilmga ko'ra tafsir aytishadi shuning uchun aytadi ulamolar qur'oni karimning asli qur'on hisoblanadi tafsiri o'sha qur'on oyatlariga zamonasining ulamosi o'qigan ilmlariga suyanib aytgan ma'no hisoblanadi u qur'on hisoblanmaydi tafsir tafsirlardan foydalanamiz lekin ilmimiz rivojlangan sari tafsir kengayib boraveradi unda savolingizga qisqacha javob shu qur'on eshitdim qur'on ming yillar oldin bir ming to'rt yuz yil oldin Uh, payg'ambarimiz tomonidan uh, insonlarga taqdim qilingan bo'lsa agar uh, hali ilm fan kirib kelmasidan oldin demak uh, to'liq ishora bilan uh, ha boshqa sayyoralarda mavjudotlar maxluqotlar borligini ishora qilib o'tib ketgan shundaymi ha mana shu oyatni o'qing ishora <laughs> borda mindaba deyapti daba degani o'rmalab yuruvchi hayvon degani o'zi ya'ni inson ham dabbaga kiradi dabba masalan alloh taolo aytadiki boshqa oyatda e, e, ya'ni rizq haqida e, fil ardi illa rizquha degan yer yuzida de o'rmalab yuruvchi har qanday jonzot borki Alloh uning rizqini zimmasiga olgan degan bu oyatda ham o'sha dabba kalimasi kelyapti fihima ikkitaga ishora yuqoridagi yer va osmonlarga ishora yer va osmonlarda mindabba ya'ni o'shanaqa o'rmalab yuruvchi hayvonlarni tarqatib qo'ydi olloh ular mobodo birlashib ko'rishadigan bo'lsa olloh xohlasa uni birlashtirishga qodir deyapti bunga o'xshagan o'sha davrlarda muhammad alayhissalotu vassalom davrida ming to'rt yuz yil oldin hech kim bilmagan bir qancha ilmiy haqiqatlar bor qur'onda bir qancha ilmiy haqiqatlar bor alloh taolo qur'onda inson yaratilishligi embronologiya sohasiga aloqador oyatlarda ya'ni oyatlar u sohaga aloqador emasda o'sha sohaning mavzusi e, sifatida o'rgansa bo'ladigan oyatlar bor masalan birinchi sura iqro surasi alloh taolo nima dedi iqro ladzi xalaq xalaqal insana min alaq dedi. Alaq kalimasi iqro o'qing sizni sizni yaratgan robbingiz nomi bilan o'qing iqro ladzi xalaq xalaqal insan. Alloh shunday zotki insonni yaratdi min alaq alaqdan yaratdi arab tilida alaq kalimasini ta ma'nosi bor alah kalimasining 3 ta ma'nosi birinchi ma'nosi alaq muallaq ma'nosida osilib turgan degani bir narsani tishlab turib osilib tursa o'sha alaq bizda o'zbek tilida ham ishlatib ketilgan muallaq turibdi deydi osilib turgan havoda turgan narsaga muallaq turgan narsaga ishlatiladi osilib turgan ikkinchi ma'nosi alaq deb alaq deb zulukni aytadi zuluk uchinchi ma'nosi yopishib turgan degani yopishib <laughs> turgan uchchala ma'noni payg'ambar alayhislot sallam davrlarida rentgen yo'q bolani ona qornida qanday shaklda turishligini bilgan anaqalari e, yo'q uni tekshirib ko'rib kuzatganlari yo'q lekin qur'onni o'qib beryaptilar endi 20 e, asr boshlariga kelib e, amerikalik mashhur olim bor keyt mur degan buni ham yozib o'rgansangiz embronologiya sohasi bo'yicha zamonasida eng kuchli odamlardan keyt mur degan odam akademik bu shu ona qornidagi bolaning shakllanishligini e, rasmlarini chiqardi birinchi bo'lib qarasa o'sha bachadonga yopishib turibdi rahmga yopishib turibdi zulukka zulukka o'xshaydi osilib turibdi u uchala ma'no qur'oni karim uchala ma'noni ham ko'tara oladigan bir oyat bilan inson yaratilishini aytyapti uchalasi ham ebraik kuzatuv embranologiyani kuzatish jarayonida bir xil chiqyapti payg'ambar alayhissalom qayerdan biladilar yana bir oyat bor alloh taolo aytadiki islam nima deydi bu oyatda hozir kn kim islomga iymon keltirsa Ta alloh taolo uni qalbini keng qilib qo'yadi kim islomni inkor qilsa alloh taolo uni qalbini siqiladigan nafas yetmayotgan qilib qo'yadi xuddi balandlikka ko'tarilayotgan odamga o'xshab degan berdi, <laughs> inson balandlikka ko'tarilsa kislorod kamayib boradi insonni yuragi siqiladi payg'ambar alayhissalom davrida samolyot yo'q osmonga mundoq uchib chiqib ko'rgan joylari yo'q makkada odamni yuragi siqiladigan darajada baland tog' yo'q qur'on qayerdan aytyapti buni <laughs> desa ollohni kalomi bo'lganligini dalili bu atmosferaha atmosfera haqida gapiryapti yana bir oyatda olloh taolo bananah degan ya'ni e, hozir shu oyatni ham sizga aytay bu oyatni aytilayotgan paytda bu gap yo'q edi hozir oyat oyatda

Yes, qiyomat qiyama. oh. surasida biz insonlarni qayta tiriltirishligimizni shubha qiladilarmi degan ma'noda oyat kelib balki biz ularni barmoqlari bilan ham barmoqlarini ham qayta tiklaymiz degan nusaviya banana banana barmoq izlariga aytiladi barmoq izlari yer yuzida yaratilgan butun borliq insoniyatni barmoq izlari bir biriga to'g'ri kelmaydi barmoq izlari to'g'ri kelmasligini o'n to'qqizinchi asr atroflarida odamlar ilmiy asosda isbotladi endi yuqorida bir gap gapiruvdingiz siz meni boshqa inson bilan bo'lgan genetik anaqalarimda o'ttiz uch foiz dnkda farq bor deyyotgandngiz o'ttiz uch foiz emas yuz yuzda yuzda yuz foiz farqlar bor insonni masalan bir jihatdan barmoq izlari mutlaqo bir biriga to'g'ri kelmaydi mutlaqo barmoq izlari ko'zni rangi to'g'ri kelmaydi bir biriga bu olloh suhan no. aoo qur'ondagi mo'jizaga ishoralardan biri Nerede bu o'n to'qqizinchi to asrda ochilgan narsalar adashmasam shunaqa salomat bo'ling rahmat abror aka e, sizdan ancha e, ilmiy tushuncha oldim kelajakda va qolaversa siz bilan yana bir ilmiy bahs olib borish niyatim bor agar yo'q demasangiz yana bir o'qib chiqib yana bir siz bilan bahs qilish niyatim bor yo'q yo'bo'ldi bo'ldi bo'ldi. izlaning o'qing o'rganing inshaalloh. izlangan samimiy samimiy izlangan odamga alloh taolo qalbini ochadi ko'p narsalarga shohid bo'lasiz o'zigiz ilm o'qigan odamni hurmat qildi islom har doim bilmaganimni endi sizdan so'rab turaman yo'q salomat bo'ling rahmat qolgan birodarlarga ham endi meni ma'zur ko'rasizlar suhbatni davom ettirasizlar